Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alloh tabaraka va taolo solihlarimizni, so'zlarini, ularning hayotlarini biz uchun ibrat bo'lishligini o'zi muvaffaq qilsin. Bugun aytishlikni xohlagan mavzuyimiz Fudayl ibn Iyoz rahmatulloh alayhining chiroyli o'g'itlari. U kishi marhamat qilib aytadilar. Zikrun nasi da'un va zikrullohi shifaun. Insonlarning zikri, insonlarni eslash, insonlarni yod qilish, insonlar haqida gapirish bu darddir. Dardligi biz agar biron bir insonni yomonlaydigan bo'lsak yoki u haqida biron bir gapni gapiradigan bo'lsak haddimizdan oshamiz. Bugun insonlarni zikri bilan biz g'ibat qilyapmiz. Odamlar haqida gapiryapmiz, u yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin va hokazo. Ularni gapiryapmiz, g'ibat qilyapmiz. Bo'lgan narsalar haqida gapirsak ularga tuhmat qilyapmiz, ularda yo'q narsalar haqida gapirib, ularga hasad qilyapmiz. Qo'yingki dunyodagi kishilar haqida gapiradigan gapimizni hammasi deyarli bugungi kunda biz yashab turgan narsa bizni dardimiz. Bizga dard, bizga musibat, biz uchun og'ir. Va zikrullohi shifaun. Alloh subhanahu va taoloning zikri esa davo. Qalblarga shifo. Alloh subhanahu va taoloning zikri banda uchun foyda. Banda Alloh deb Allohning nomini yodga oladi. Alloh mening Robbim. Alloh subhanahu va taolo deb Allohni nuqsonlardan poklaydi. Alloh va tabarak va taolo deb Allohni ulug'laydi. Allohga hamdlar aytib Allohni eslaydi. Har bir zikri u uchun shifo. Uni qalbiga shifo. Uni abdonlariga, badanlariga, jismlariga shifo. Uni hayoti uchun shifo. Shunday ekan, o'zimiz uchun yaxshisini tanlaylik. Insonlarni gapirib, g'ibat, chaqimchilik, bo'xton, tuhmat, hasadlarni qilib, o'zimizga o'zimiz dard sotib olmaylik. O'zimizni dardga ro'para qilmaylik. Biz biron bir narsani gapirishlikni xohlaymizmi? Biron bir narsani eslashlikni xohlaymizmi? Marhamat, Robbimizni, Allohni zikr qilaylik. Allohni zikri hamma narsadan ustun. Allohni zikri eng afzal zikr. Allohning zikri bandani himoya qiladi. Zikr qiluvchi qalb hech qachon og'rimaydi. Zikr qiluvchi qalb hech qachon do'zoxga bormaydi. Alloh haq subhanahu va taolo bizni faqatgina o'zinigina zikr qiladigan muttaqi insonlarning zikridan omonda bo'ladigan solih mandalardan bo'lishligimizni, solihlarimizni hayotlaridan va o'g'itlarimizdan o'zimiz uchun ibrat olishligimizni muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.